Xayrli kun yoshlar, men psixolog Nilufar Yusupovaman. Bugungi mavzuyimiz mana xudo xolasa yaqinda yangi yil, hamma emas, albatta ba'zi bir insonlar archa bezatishadi. Shular qatori men ham archa bezatsam ham o'sha o'yinchoqlariga qadimiy kodlardan foydalanaman va chizib chiqaman. Bu albatta o'sha yangi yilda butun dunyo yangi raqamga o'tayotganda bu mani oddiy o'zimni istaklarimni, xohishimni, ya'ni yaxshi niyat bilan tafovullarim deb hisoblasangiz ham bo'ladi, lekin buni sinab ko'rganman hamda hozir sizlarga bittasini tavsiya qilaman. Hozir mana archa o'yinchog'i, mana shu archa o'yinchog'iga qadimiy pul kodini chizaman. Chiroyli chizishim shart emas, o'zim bilsam bo'ldi. Asosiysi, a'lo kayfiyatda, yaxshi niyat bilan chizaman. Xonadonimizga pullarni keti uzilmasin. Hammamizda yaxshi kunlar, farovonli kunlar ko'payursin. Va qadimiy koddan foydalanib, archamga osib qo'yaman. Buni hech qanaqa zarari yo'q, hatto yoqimli, qiziqarli narsa mana. Xuddi shunaqa bu pul kodi, qadimiy pul kodi, bu sinalgan. Ko'p narsalarda ishlataman buni va archa o'yinchoqlariga ham chizishni tavsiya qilaman.